nimaga salom? Buyurtma bilan tahlil qilamiz. Qani ketdik. Nimalarni o'tkazib yubordik? Qaysi savollarga javob topolmadik? Bugungi videoda ko'rib chiqamiz hammasini. Nega bu jimin nervi qo'zib ketdi, psixop qoldi? Bu temadan mushkal ekan. Nimaga bu bunchalik kuchli bu yangi bosmi astrolarni? Bu kamargacha televizor qadrigan TV-mi? Nima so'z dedi? Bugungi videoda javob topamiz. Do'stlar, biz full epizodni tahlil qilamiz, qani ketdik. Mana do'stlar, ikkita shibidi gaplashyapti, jimin va ishchi. Mana astro keldi, uni uzun magnitlar yordamida majaqlab jimin yotib yubordi. U nima dedi, hozir bilib olamiz. Ana do'stlar, astro nima degani bilib oldik, endi tahlilni davom ettirishga tayyormiz, qani ketdik. Mahmudjon, Mahmud. Shunday deyishib, hazil bilan bo'lib urushda endi do'stlar, jimenga har doimgidek yordam kerak, shitlar, bitlar o'zi urushmaydi do'stlar, bilasizlar, u qo'rqoq. Kriysa, mana do'sti jangni davom ettiryapti. Mana do'sti jimin maska kiydi, g'irt boshqa jiminga aylanib qoldi. Endi ular ikkalasi lazer bilan urushyapti. Aytgandek, jiminga o'zi urusha olmaydi va unga yordam kerak. Do'stlar, unga yordam uchib keldi mana do'stlar. Hozir ko'rsangiz, tinatli mana tinatli skibidilar do'stlar. 47, 57 ana 67dan chiqsinlar esasizlar jimin yutkizgan yordamchi kishilar kelganda ham yo qarachi qochib ketgan do'stlar va astrolar bilan bo'lgan jangda ham olim qo'shilmaganda u yo'g'ib ketardi jimin u fake bo'lganda ham lekin astro ham tilim bor ekan deb gapirar ekan rasta ko'p gapiryapti do'stlar yetarli o'yin dedi bu o'yin qilayotgan ekan jimin bilan astro endi haqiqiy urush boshlanish kerak deb o'ylovdim yana detski planetkalar urushi mana Mahmudjon, Mahmud. Yig'lab, siqtab, jimin asabi buzilib, qarachi, astro yotilib ketdi va astro ham bir balola deb qochib ketdi. Keyin astro skibidi ham ataka rejimiga o'tdi. Mana ko'rishinglar mumkin. Mana hamma yetdim. Ha, qarachi, bashalarni yorib tashayapti. Men do'stlar, zishitini ishlatmaganda yo'g'ib ketardi, qarachi. Va astro orqadan kelishga qaror qildi, ko'rishinglar mumkin mana. U lekin jimin uni sezib qoldi va lazerlar bilan zarba berdi. Mana do'stlar ko'rishinglar mumkin, qurolni o'ziga qaytardi astro plastik qo'llari bilan do'stlar. Astro sherda bir nima dedi, shuni eshitib olamiz. Mana do'stlar, u jiminga qarab, "U sen oxiring" dedi. Oxirgi nima dedi, "Kuningmi, bir baloying" dedi kerak. U endi g'alati sehron qo'shilgan narsa otdi, ko'rishinglar mumkin. Va do'stlar pazelik deydi, bu ahmoqona degani. Va do'stlar ahmoqonasi qo'lga kirib ketib, qo'lini uzun qo'yib oldi jimin va uni astro boshqara olmay qoldi. Va u ikki qo'lini kesib tashlashga majbur bo'ldi, ammo u ulgurmadi afsus. Va astro zo'rg'a turib, kuch qolmaganda unga yana urushaman dedi, bu juda mardlik degani. Va jimin esa kulib ha-ha-ha-ha deb unga lazerlarni ochishni boshladi. Ko'rishinglar mumkin. Va yangi boss astrolarda yangisi keldi-da, uni bitta o'qi bilan zashtasini buzib yubordi, ko'rishinglar mumkin. Va bizga otaman deyotganda yana detallar kech qolib, speaker detallar uchib keldi. Va siz speaker detallar astroni bo'lmasining ta'mini yeb ko'rdi mana. U juda kuchli astro ekan, ko'rishinglar mumkin. Mahmudjon, Mahmud. Lazerni otayotganda bu yoqdan teleport qilib kelib qoldi. Ya bir balo dedi bu safar. Mana do'stlar, u jimin zo'rroq qiynalyapti va u qochib ketdi yana. Ana shu yerda TV-ga bir balo dedi. Hozir uni tarjima qilamiz. Mana
Şunda edib sürərdi dostlar mənə görüşülən mümkün və biz full epizodda nəmədə reaksiya qılayabız. Şunun üçün bilvəl orasla. Bəlli ilə işdiyilər nəmədə gəlini və laboratoriyaya qandaydı qollab getdi. Titan Sword'dan kattaroq dedi yo shu narsani va do'stlar bu yoqqa bordi borsa mana bu Spider kamerami tirik ekan do'stlar. Do'stlar, sherigicha tomosha qilganinglar uchun bugungi tahlilimiz shulardan iborat edi. Hammaga xayr salom tilaydi. Albatta kanalga obuna bo'lib, obuna bo'lishni unutmanglar. Like bosh, hamma ishdan chiqmasin.